Aka, nima kerak aka? Sog'lik. 05 suv bormi? 05 suv, mana aka. Keyin shokolad. Shokolad? Mana aka, shokolad. Ya, bunaqa emas. Плиточный shokolad. Ya, plitka yo'q aka, lekin bizada. Plitka sotmaysizlarmi? Yo'q aka. A, sigaret kam bo'laveradi, sigaret bering. Aka, sigaret ham sotmaymiz deb biz. Orbit bormi? Orbit ham yo'q lekin, брат. Фольга ber! Aka, фольга. Mana aka. Сволочь. Ketdim. Hammasini olib keldingmi? Hammasini olib keldim. Hayda. Qaqqa haydang. Dalaga? Yo'q, bo'l. Yo'q, bo'ladi. Bitta dala. Yetmaydi bitta, yana bitta bo'ladi. Yo'q, o'lib qolaman. Ha? Nima qo'shsan? Olib kirib ketyapti-yu mana. Yomon ekan cho'chqalar. O'zi yaxshimidi cho'chqa o'shida? Ha. Ey, o'rtoq. Nargiz, men tashlab ketaman, hozir tushunolmayman-da. Ey, kim kelyapti mana? Ey, o'tir. Uyim keldimi men? Ha, uying kelding. Nima boringiz bilan tunda? Ha, sumka. Ey, qara, ey, topa olasanmi uyini? Ha, zo'r. Qo'yni aynamayaptimi? Yo'q, zo'r. Normalniymi? Zo'r. Браток, to'xtama, atrofingga qara. Assalomu. Aka, balon qoraytirish kerak emas. Balonni? Zapaska balonni qoraytirib qo'y. Брат. Mana bular hammasini ipodromdan olib kelib sotyapsizlarmi? Ya, hozir so'radim. Yangi otni olib kelishayotgan ekan. Ketdimi? Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Shu eshitishim bo'yicha O'zbekistondagi eng katta pitsa sizlar ekan. Da. Sizlarda faqat pitsa kattam. Qarang, o'sha eng katta pitsalarni bir kusokini bera olasizlarmi? Yedi. Bo'ldi. Gap yo'q. Mana sizga bir кусок pitsa. Bizda Little Italyda odam o'zini talabiga qarab pitsa zakaz berishi mumkin. Xohlasa butunini, xohlasa bitta кусок, xohlasa ikkita кусок. Eng qizig'i 3 kilometr bo'ylab dastavka ham mavjud. Azim, bu safar gapimiz emadi-yu. Dastavkasi bormidi? Ha? Chorvaga boramiz-da. Bitta кусок pitsa zakaz qilamiz. Aka, anu, dastavkani Chorvoqga emas, sal teparoqqa chiqib qo'ydik bizni. Go'shtni olib kelib bera qolinglar. Xo'p, qayerga borish kerak? Istanbulga. 不是只是那只是，哭泣妈咪那只是，只是只是整个整个money money。 O, chiroyli qiz ekanmi? Mashinasi ham zo'r ekan. O'ylab ko'rish kerak. Hozir gapirishing kerak. Gapirishing kerak. Gapir. Gapir Azim, gapir. Qo'lingdan keladi, gapir. Oyi, ketdikmi? Ha, bolasi bor ekan. Tugadi hammasi. E, lapashing. O, chiroyli bola ekanmi? Такой серьезный ekan, a? Ey, блядь, nima do'stsan, ey? Shunchalar ham cho'llaysanmi o'zingki? И снится нам не рокот космодрома. Assalomu alaykum, hormanglar. Xush kelibsizlar. Nima zakaz berasizlar? Ikkita jaz. Sangachi? Ikkita jaz, bitta qiyma, aka. Bitta lag'mon. Tamom. Ha. Ichki Limon choy faqat qoraga, aka. qoraga. Qoraga. Shirin bo'lsin, a? Ha. Esdan chiqmaydimi? Yo'q, aka, mana o'ylayapsiz, bu yerga kompyuter bo'lyapti-ku. Okey. Ha. Ikkitamidi jaz? Общий to'rtta jaz aka. Menga ikkita, bunga ikkita, bitta qiyma, bitta lag'mon, limon choy qoraga aka, shirin bo'lsin, bo'ldi, брат. Yozavera qoling. Ya, okey, yozib chizib qo'yib beradigan bolalar emasmiz biz. Aka, ozgincha hijolatchilik joyi bo'lib qoldi-da. Tushundingmi? Limon choy qoragamidi, ko'kkamidi? Ey, bo'ldi. Kela bo'ldi, qolgani esimda aka. Nima ekan qolgani? Nima ekan? Shu 3 ta jaz, 2 ta qiyma, 5 ta. To'rtta jaz, ey. Ve. Skleroz ekansan. Davrroqsan ukam. Xotining chiqdi. Ha, onasi qalaysan? Adasi, bolamsan yo'qotib qo'yishibdi. Kim? Men aka. Nima qilaylik? Men qayerda bilan o'tirman? Qayerda bilan o'tirman men? Nimaga birga o'tiribsan? Ertalab bor edi. Kech payt yo'q o'sha. Men qayerda bilan aka? Voy, bu balon bolasi cholsam. Okey. Xonada 4 ta 5 ta bolalar bor. Любойni olib chiqib keting, men o'zim javob beraman. Voy, nima deyapsan, ey? Suv to'kiladi, cholsam. Ol qo'lingni. Voy, o'lib qolmadim. Turaverdingdan, ey. Nima qilasan endi bolani? Hal qilib beraman aka. Qanaqasiga hal qilasan? O'zim tug'ib beraman. Aka, assalomu alaykum. Olovingiz yo'qmidi? Yo'q, Uzr, rahmat. Zarjigalka bor.